Institut Köbəl Kassap yanında arzan baha 3 xanalı kvartira satılır. Yurttaşlar, 2 xanalı kvartiranın puluna. Так, işe işdən girib gəldik bizə. Ortalıq boladı, угловой. Əməz hər etajda 3 kvartiradan 4 kvartira əməz yurttaşlar. Buralar qoyub işləngan yenə. Bu yanda санузел imiz bilan кухня miz. Eshikdan kiraverishda qaranglar, o'ng tarafda birinchi xonamiz, katta xona bo'ladi. Balkonla ega, открытый balkoni bor. Arayanda yana bir balkon bor yurttaşlar. Joyimizda общий 2 balkon bor. Bu yerimiz обой dan chiqib turib, этаж ishlangan, buralar qo'yilgan, lyustralarimiz ham high-tech stilda. Bu balkonimiz yo'l tarafga qarang. Aynan radiatorlarimiz bor. Сетка tortib qo'yibdilar аккуратно etib. Ayna eshiklanmasi, аква, межкомнатный eshiklarimiz, taxta eshiklar qo'yilgan yurttaşlar. Bu yanda yana zalimiz. 560 310 размер i, потолок larimiz baland, lyustralar qo'yilgan, обой dan chiqib turibdi, ko'rib turganlaringizdek. Так. Bu yanimiz закрытый balkon, котел imiz shu yerga joylashgan, расширительный бачок lar hammasi bu morlar yuqori chiqib turibdi yana, безопасный. Devorlarimiz panel bo'lgan, aynalarimiz аква, oyoqimiz tek taxta pol. Endi bu yerda yana pol ham bor. Joyni ko'rdingizlar, zo'r joy. Bu yanda спальня miz 560 2,5 bo'ladi размер i, aynasi yo'l tarafga qaran. Endi eshigimiz MDF eshik yurttaşlar. Санузел imizning eshigi аква eshik. Так, санузел imiz круговой декоративный панель bo'lgan, oyoqlarimiz teylari матовый kafel. Unitazlarimiz toza, vannam состояние si четкий состояние da, suv, свет, gazdan muammo yo'q. Зеркало lar ham bayna yurttaşlar. Xullas, ikki xonali kvartirani puluna bahosini eshitish lozim. Кухня miz, mebelimiz bor, gaz plitamiz bor, radiatorimiz bor. Oynasi vanam, banam qaran aytib o'tganimiz yaqinlar, ikki balkon. Так, o'rtaliq 4 etaj, pedinstitut banda bo'lsa, urdu banda bo'ladi shunda. Ko'pal Kassapni orqalari desak ham bo'ladi. Endi yo'l usti bu shuni yonida. Подписка etmaganlar bosib qo'yinglar. Bahasi 410 million so'm. Xayr yo'rdisine qaytib beradilar. Ko'p qaytib bermaydilar. Срочно sotuvda yurtdoshlar. Zechqallar do'shalgan yerni. Hamma yerimiz обой dan chiqib turibdi. Ilon og'zidan chiqqan чёткий joy. Esa sog' bo'linglar, boqinglar, dokumentlar 100% taq.